Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi Yangi Zelandiya terma jamoasi bilan o'rtoqlik o'yinida maydonga tushadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 20:00 da boshlanadi. Ma'lumot uchun FIFA reytingida Yangi Zelandiya 110-o'rinda, O'zbekiston esa 84-o'rinda joylashgan. Lekin okean orti vakillari bizdan reytingda pastda joylashgani bilan bir necha futbolchilari Yevropa jamoalarida o'ynaydi. Bir necha kun avval o'rtoqlik o'yinida O'zbekistondan 3-0 hisobida yengilgan Janubiy Sudan terma jamoasi esa FIFA reytingida 167-o'rinda joylashgan edi. Bu degani Afrika qit'asidagi 54 terma jamoa ichida 47-o'rin degani. Navbahor tarkibiga qo'shilgan serbiyalik Zoran Marushich Gruziyaning Dinamo jamoasidan mojaroli tarzda ketgani, Dinamo rahbariyati esa hujumchini sudga bergani haqida xabarlar tarqalgan edi. Bu haqida futbolchi quyidagicha gaplarni aytdi. Shartnomam bilan bog'liq biror bir muammoni yuzaga keltirmagan holda Dinamo'ni tark etdim. Shartnomamning bandlardagi buzilish haqidagi gaplar mutlaqo asossiz dedi Zoran Marushich. Nihoyat Sardor Rashidov haqidagi gap-so'zlar o'z nihoyasiga yetdi. Kecha Paxtakor futbolchi bilan rasman shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Qisqa ta'tilga chiqqan Nasaf futbolchilar kecha Qarshidagi qarorgohda yig'ilishdi. Yangi mavsumga tayyorgarlikni Qarshi shahrida olib borayotgan ajdarlar tayyorgarlikning 3-chi bosqichini Turkiyaning Antalya shahrida olib borishadi. Nasaf xorij yig'inida Rossiya, Gruziya, Bosniya va Gersegovina, Qozog'iston, Ukraina, Ruminiya jamoalari bilan o'zaro o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushishi rejalashtirilgan. Ajdarlar 3-fevral kuni Turkiyaga uchib ketadi. Bu haqida Nasaf futbol klubi matbuot xizmati ma'lum qildi. Kecha O'zbekiston professional futbol ligasi 2022-yildagi ilk rasmiy bellashuv O'zbekiston Super Kubogi bo'lib o'tadigan stadion nomini e'lon qildi. Unga ko'ra, bu yilgi Super Kubok uchun bahsga Yaypanning O'zbekiston stadioni mezbonlik qiladi. 27-fevral kuni bo'lib o'tadigan Super Kubok bellashuvi haqida Nasaf jamoasi bosh murabbiy Roziqul Berdiyev o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Super Kubok uchrashuvlari bir necha yillardan buyon neytral maydonlarda bo'lib o'tmoqda. Bu yilgi Super Kubok uchun bahs bo'lib o'tadigan bellashuv Yaypanda bo'lishini to'g'ri tanlov deb hisoblayman. Chunki oxirgi yillarda Turon klubi mutasaddilari futbol uchun juda katta ishlarni amalga oshirdi va ajoyib o'yingoh barpo etishdi. 27-fevral kuni Yaypanda katta futbol bayrami bo'lib o'tishiga ishonchim komil dedi Roziqul Berdiyev. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.